19-cu əsrdə dehqan əsri bo'lgan. Ya'ni 100 yillik ishni 100 yilda bajarganlar. Chunki ularda bilim bo'lmagan. Faqatgina mehnat qilib ularni ongi rivojlanmagan. 20-chi asrga kelib agrar əsri bo'lgan. Odamlar, insonlar 100 yillik ishni 50 yilda bajarganlar. Bunda ziyolilar əsri deb aytiladi. Ya'ni maktablar, bog'chalar, oliy ta'lim muassasalari paydo bo'lgan odamlar bilim olib boshlagan. Maktabga borgan, oliy ta'limga kirgan odamlar ongi o'sgandan keyin 100 yillik ishni 50 yilda bajarganlar. 21-chi asrga kelib axborot texnologiyalar asri, ya'ni 100 yillik ishni 1,5 yilda bajaryaptilar. Ya'ni insonlarning bilim olish darajasi ham juda kuchli, ularning harakatlari ham juda tez, har taraflama, har xil texnikalar, har xil texnologiyalarni insonni o'zi yaratib tashadi. Siz ham mana shu insonlar kabi xohlagan narsani yaratib tashlashingiz mumkin. Faqatgina siz xohish bo'lsa, sizda istak bo'lsa, mana shu istaklaringiz, xohishlaringiz xohlagan paytda kirib kelishi mumkin. Masalan, sizga nima kerak hozir? Siz yaxshilab o'ylashingiz kerak. Siz bu miyani ishlatish uchun siz miyaga faqatgina savol berishingiz kerak. Masalan, sizga qancha pul kerak? Menga 10 million pul kerak. İyul ayıda menga 10 milyon pul kerak. Xo'p, siz 10 milyon pul topishingiz uchun siz nima qilyapsiz? Siz nima qila olsangizgina 10 milyon pul keladi. 10 milyon pul kelishi uchun siz nima harakat qilyapsiz? O'sha narsani siz miyaga berishingiz kerak. Miya sizga o'sha jarayonlarga imkoniyat ochib beradi. Sizga 10 milyon pul topishingiz uchun kimlar kerak bo'ladi? 10 milyon pul topishingiz uchun nima ishlar qilishingiz kerak bo'ladi? 10 milyon pul topishingiz uchun qanchalik harakat qilishingiz kerak bo'ladi? Sizga mana shu miya sizga mana shu imkoniyatlarni chiqarib beradi. Sizga chiroyli fikrlar keltiradi. Sizga chiroyli imkoniyatlarni miyani o'zi axtaradi. Unga telefon qilib ko'r, bundan so'rab ko'r, yoki bo'lmasa siz shu daraja xohlaganingizdan keyin koinot sizga xohlagan narsani xohlagan paytingizga o'zingizni oldingizga olib kelib qoladi. Agar siz ana shu xohlagan narsangiz amalga oshishi kerak bo'lgan paytda kimlardir ishtirok etishi kerak bo'lsa, mana shu ishtirok etadigan barcha insonlarni sizni oldingizga keltirib qo'yadi. Siz buni uchun birinchi navbatda vaziyatni o'qishni o'rganishingiz kerak. Hozir mana siz tadbirkorlik ishini boshlagansiz. Tadbirkor ishini boshlagandan keyin sizni tevarak atrofingizda sizda qandaydir chiroyli g'oya paydo bo'lgandan keyin faqatgina mana shu g'oya to'g'risida fikrlar kelib boshlaydi. Masalan, siz oddiygina sattaroshlikka qiziqib boshladingiz. Sattaroshlik to'g'risida mana shu faqatgina sizning miyangizda sattaroshlik bo'lgandan keyin televizorni ochasiz, televizorda ham sattaroshlik mavzusi, Telegramga kirasiz, Telegramda ham sattaroshlik bo'yicha reklamalar, mavzular, boshqa bir do'stlaringiz yoki marshrutkalarga minsangiz ham tevarak atrofingizda kimdir sochini kirittirgan, kimdir o'g'lini sochini oldirgan, kimdir boshqa. Faqatgina sizning tevarak atrofingizda faqatgina shu mavzuga oid narsalar kirib kela boshlaydi. Siz o'sha paytda agar shu sattaroshlik bo'yicha minus gaplar aytiladigan bo'lsa, u sattarosh bo'lmaydi, bu sattarosh bo'lmaydi deb ularga minus gap aytiladigan bo'lsa, demak, aynan sizni oldingizda aynan shu gap aytildimi? Demak, siz mana shu bular sizning minuslaringiz bo'ladi. Sizning miyangizdagi fikrlar bo'ladi. Sizning nozik taraflaringiz bo'ladi. Har bir inson oldidagi inson, ya'ni ko'zgu sizning miyangizdagi har bir fikrni kelib sizni oldingizda gapiradi. Ya'ni u bo'lmaydi, bu bo'lmaydi, qaysidir bir xislatlarini, yomon jihatlarini aytadigan bo'lsa, demak, aynan shu jihatlar sizniki. Aynan siz shu jihatlarni to'g'rilashingiz kerak. Aynan shu vaziyatni siz to'g'rilashingiz kerak. Bu tevarak atrofingiz sizga saboq beradi. Tevarak atrofingiz sizga dars beradi. Siz tevarak atrofingizda o'zingizga kerakli bo'lgan narsalarni chiqib
keladi. Sizga koinot har bir siz so'ragan, siz xohlagan narsani koinot sizni oldingizga har kuni olib chiqib kelib qo'yadi. Agar siz birgina mavzuda aylanib yuradigan bo'lsangiz, siz bir nuqtada qotib qolgansiz. Mana shu bosqichni bosib o'tmagansiz. Mana shu xatoingizni to'g'rilaysiz, keyin siz yana boshqa narsalar to'g'risida eshitib boshlaysiz. Sizni quloqingizga faqatgina siz boy bo'lishni xohlasangiz, faqatgina tadbirkorlikni rivojlantirishni xohlasangiz, tadbirkorlikka yetuk darajada rivojlangan, tadbirkorlikda muvaffaqiyatga erishgan katta-katta firmalari bor, katta-katta kompaniyalarga ega insonlar chiqa boshlaydi. Katta-katta daromadlar topayotgan, katta-katta mashinalari, uy-yerlar, fabrika, zavodlari bor insonlar sizni oldingizga kelib boshlaydi. Demak, siz ham o'sha insonlarga qarab harakat qilishingiz kerak. Agar siz o'sha insonlarga qarab harakat qilmasangiz, ertasiga sizga biznesga bankrot bo'lgan, biznesi pastga tushib ketgan, biznesi o'xshamagan insonlar tushib boshlaydi. Agar siz vaziyatni shu zahotiyoq o'qiy olmasangiz, siz xuddi biznesingiz pastga qarab ketadi. Buning uchun siz tevarak atrofingizda nima gaplar bo'lib turdi, matbuotda nima gap, televideniyada nima gap, har bir vaziyatni, har bir sekundigacha, har bir aytilgan so'zgacha siz yechim yetishingiz kerak. Har bir so'zni yechib tashlashingiz kerak. Nimaga aynan meni oldimda biznesi pastga ketgan inson keldi? Nimaga? Demak, sizda ham shunday xavf borki, biznesingiz pastga ketish ehtimoli bor. Nima aynan shu biznesi nima sababdan pastga ketganligi to'g'risida aytadi. Agar e'tibor bermasangiz, siz ham xuddi shu holatga tushib, biznesingiz pastga ketadi. Aynan u inson sizga biznesi nima sababdan pastga ketganligi to'g'risida aytdimi? Demak, siz shu zahotiyoq o'sha tarafini to'g'rilab qo'yishingiz kerak. Shundan keyingina sizga muvaffaqiyatga erishgan insonlar chiqa boshlaydi. Faqatgina kundan-kunga muvaffaqiyatga erishgan, kundan-kunga cho'qqiga, yutuqlarga erishgan insonlar chiqa boshlaydi. Demak, siz ham yutuqqa erishadigan, muvaffaqiyat pog'onasida turgan insonlardan birisiz. Mana shunday qilib siz vaziyatni, har bir vaziyatni o'qib, har bir vaziyatni yechib boshlashingiz bilan sizning miyangiz chiroyli ishlab boshlaydi. Sizni har bir bergan savolingizga, sizni har bir tushunmagan narsangizga men nima qilsam bo'ladi? Men nima qilsam shu natijaga erishaman? Bu natijaga erishishim uchun men nima qilishim kerak? Faqatgina miyaga programma berib borish kerak. Masalan, matematikada sizga o'qituvchi masala beradi. Masala bersa, siz masalani yechish uchun nima qilasiz? Masalani yechish uchun miyani ishlatasiz. Ya'ni siz xohlagan bir tadbirkorlik faoliyatingizda ham mana shu sizga kerak bo'lgan narsani miyaga berasiz. Miya sizga ishlab chiqarib beradi. Ya'ni bu degani eskichasiga aytganda koinot sizga kerakli bo'lgan barcha narsalarni oldingizga muhayyo qilib qo'yadi. Ya'ni yaratgan Alloh bizni shu darajada mukammal yaratganki, bizni bir-birimizga o'xshamasdan yaratgan. Biz hozir dunyo bo'yicha qancha milliard inson bo'lsak, har birimizni xususiyatimiz, har birimizni qobiliyatimiz, har birimizni fikrlashimiz, har birimizni yashash tarzimiz, har birimizni yashash faoliyatimiz har birimizniki millionta. Million odam bo'lsa, har birisining xususiyatlari, qobiliyatlari millionta. Ertalab tong sahardan har birimizga yaratgan Alloh o'simliklarga, butun bir jonzotlarga, hayvonlarga, dunyoda o'zi yaratgan barcha narsalarga har kun yaratgan Alloh kuch beradi. Bizga Alloh kuch bergan zahoti biz ko'zimizni ochib uyg'onamiz. Demak, o'sha bergan kuch, biz o'sha kuchni biz nimalarga sarflaymiz? Fikrlashga sarflaymiz, eshitishga, ko'rishga, yeyishga, harakatlanishimizga, mana shu narsalarga sarflashimiz kerak. Har kun yaratgan Alloh bergan kuchni biz faqatgina alamzadalikka, faqatgina kechirolmaslikka, faqatgina yotib turib nolishga sarflasak, biz qachon tadbirkor bo'la olamiz? Qachon biz bir ishni ikkita qila olamiz? Qachon bir o'rnimizdan turib harakat qilsakgina, eski narsalarni unutib, faqatgina biz bugungi va ertangi kunimiz bilan yashasakgina, biz yuqorida aytib o'tgan boy inson bo'la olamiz.
bizga mana shu narsa kerak. Bizga kechagi hayot emas, o'tgan kun o'tib ketdi. Insonni shu darajada mukammal yaratganki, inson bilan endi psixologik nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak, insonni Alloh taolo shu darajada mukammal yaratganki, inson bilan Alloh o'rtasida farishta bor. Bizni nima fikrimiz bo'lsa, nima gapimiz bo'lsa, nima so'rovimiz bo'lsa, Allohga farishta yetkazib turadi. Farishta Alloh insonchalik aqlni, insonchalik zakovatni insondan boshqa hech bir jonzotga bermagan. Demak, farishtada aql yo'q. Farishta sizni tug'gan farzandingizni, farishta sizni eringizni, farishta sizni otangiz, onangiz, akangiz, ukangiz, ammangiz, xolangiz hech narsani bilmaydi. Farishta faqatgina sizni biladi. Har kuni yaratgan Alloh erta tong saharda turib, har bir insonni, har bir yaratgan bandasidan farishta orqali so'rar ekan. Bandam nima so'rayapti? Siz o'shanda nima so'raysiz? Siz aytasiz, "Meni qaynanam urushdi, qaynanam iplos odam, qaynanam bunaqa, qaynanam bunaqa, qaynanam bunaqa." Farishta sizni qaynanangizni bilmaydi. Farishta sizni tug'gan farzandingizni ham bilmaydi, otangiz, onangizni ham bilmaydi. Faqatgina farishta sizni ana shu nima deb yomon fikrlarni aytsangiz, farishta har bir fikringizni yaratgan Allohga yetkazadi. Alloh nima qiladi? Berdim o'sha bandamga dedi. Chunki siz shu narsani so'rayapsiz. Ana keyin siz qaynanangizga, qaynilaringizga qanday minus gaplarni aytgan bo'lsangiz, hamma narsa sizda sodir bo'ladi. Sizda shu narsalar bo'ladi. Xuddi sizni qaynanangiz yomon ko'radi, xuddi siz nima gap aytgan bo'lsangiz, hammasi shu darajada chotki o'xshaydi. Chunki siz shu narsani so'rayapsiz. Sizga so'ragan narsani beryapti. Yana bir bandadan yaratgan Alloh ertalab tong saharda so'raydi. Bandam nima so'rayapti? Bu bandam aytadi, tadbirkorlik qilyapman, mana buni qilyapman, jihozlar olishim kerak, zavod fabrika qurishim kerak, uni qilishim kerak, buni qilishim kerak. Shu harakatlardan unga kerak narsalarni, maqsadlarini ro'yxat qilib Allohga ko'rsatadi. Mana bular kerak deydi. Unga kerak narsasini berdim bandamga deydi. U rivojlanib boy bo'lib ketaveradi. Siz nolib har kuni nolishlar bilan yashayverasiz. Sizni haqqingiz yo'q. Alloh bergan har kungi kuchni nolishlarga, Alloh bergan har kungi kuchni alamzadalikka sarflashga sizni haqqingiz yo'q. Sizga uni nolish uchun, sizga alamzadalik bo'lish uchun, sizga kimnidir g'ibat qilish uchun bermayapti u kuchni. Sizni chiroyli yashashingiz uchun, sizni farzandlaringiz bilan sevib, mehr berib yashashingiz uchun, sizni to'kin sochinlikda yashashingiz uchun o'sha kuchni beryapti. Maqsadsiz insonlar noliydi. Maqsadsiz insonlar kechirolmaslik qiladi. Maqsadsiz insonlar alamzada bo'ladi. Chunki maqsadi yo'q. Qiladigan ishi yo'q. Orzusi yo'q. Niyati yo'q. Qiladigan ishi yo'q bo'lgandan keyin kechagi kunni nolish bilan o'tkazadi. Yomon fikrlarni fikrlaydi. Chunki unda maqsad yo'q. Chunki unda orzusi yo'q. Shuning uchun uni hayoti toki 18 yashar paytida qanday bo'lsa, 70 yashar paytigacha shu kambag'allikda bir xil yashaydi. Chunki maqsad yo'q. Maqsadi bor, kichkinagina maqsadi. Faqat qornini to'ydirish, faqat yeyishga, ichishga har kuni Alloh berib tursa bo'lgani deydi. Sen so'rading, faqat yeyishga, ichishga so'rading, senga faqatgina yeyishga, ichishga beryapti. Chunki sen maqsading kichkina. Chunki seni orzuing kichkina. Sen katta maqsad qilmayapsan, sen katta niyat qilmayapsan. Sen qachonki maqsadingni katta aytirsang, senga berish ko'payadi. Mana qaysi bir inson bilan gaplashsang, boy bo'lish haqida gapiradi, pullari ko'p bo'lish haqida gapiradi, mashina olishga gapiradi, o'g'liga joy, uy, boshqa narsalar qilishni gapiradi. Lekin sen mashina olish uchun nima qilyapsan? Hozir sen Gentra mashinani maqsad qilyapsan. Sen bir oy davomida qancha pul topyapsan? Masalan, sen hozir oyiga 1 million pul topyapsan. 1 million pul, Gentra mashina 100 million.
Sen 1 milyon pulundan kaçan sen rentra maşinaya pul yığasan? 1 milyon pulun içinde senin yeşin var, içişin var. 1 milyon pul seni yaşaş tarzınca ham yetmedi. Oşa üçün maksat kıyanda, niyet kıyanda, sen topayotgan pulga layık kılıp koyuş gerek. Yani sen 1 milyon pul topup, kelgusi oyda rentra maşina. Yok o'xshamaydi. Çünkü seni on ostin fakat yine 1 milyonga programmalaştırılgan. Ben yukarıda aytgan ben programma. Sen mana şu bir ay devamında 1 milyonga moslashib qolgansan. Sen 1 milyonni şimdi taqsimlaysan, to'shnisanga bir ay 1 milyonga yetadi. Bir oyga yetadi. Lekin sen bunu içinde jentra mashinaga alohida har oyda 10% yoki 5% yig'ib qo'ymayapsan. Yig'olmaysan. Çünkü sen topayotgan 1 milyon seni yaşaş tarzinga yetmedi. Bunun için sen nima qilishing kerak? Sen kaçan ki mana şu 1 milyonunu 2 milyon kılışını, 2 milyon pulunu 4 milyon kılışını, 4 milyon pulunu 8 milyon kılışke programma bersen yine, sen yukarıda koygan jentra maşinaga yeta olasan. Bir yine programmanın içi de hiç kendi maksadın o'xshamaydi. Kaçan ki sen mana şu miyaga, kaçan ki miyaga mana şu savolni berasan, o'shanda yine bu senin üçün poiz kıdırıp ketadi. Senin 1 milyon pulunu 2 milyon kılışın üçün senge imkaniyatlar yaratıp beradi. Senge koşunca daromadlar taklif kılınadı. Kimdir senge qo'ng'iroq kıladı. Kimdir seni bu işge taklif kıladı. Demek bu imkaniyat. İnsonga har gün kamida bitta imkoniyat kelar ekan. Har bir insonga har gün kamida bitta imkoniyat kelar ekan. Ana shu bitta imkoniyatni ko'ra olsakgina, bittagina imkoniyatni ushay olsakgina, bittagina kelgan imkoniyatni qabul qila olsakgina, unga ishonsakgina, unga qarab harakat qilib, uni ushab olsakgina, mana shu imkoniyatdan foydalana olamiz. Bo'lmasa u imkoniyat o'tib ketadi. Sen bo'lmasang boshqasi. U imkoniyatni kutib o'tirganlar qancha? Bir sen emas, lekin birinchi senga berdi o'sha imkoniyatni. O'shaning uchun har bir vaziyatni yechib, har bir vaziyatni anglab, har bir vaziyatni his qilib, ha, haqiqatdan nimaga qo'shnimga kelmadi bu vaziyat? Imkoniyat. Aynan menga keldi. Demek ben ölçüşüm gerek. Demek ben bu imkaniyetten faydalanışım gerek. Nima ki? Mesela bir köçede 10 ta uy var. 10 ta uyunu yaşaş şaraiti 10 xil. Kim nedir 2'den 3'den maşinası? Kim nedir 2 etajlı uyları? Kim nedir uyuda yeşken nanı yok? Kimdir orta hal? Kimdir başka? 10 xil tayfada adamlar yaşaydı. Çünkü onların fikirler dairesi 10 xil. Şunday insanlar var, köp pul tapadigan boy insanlar var, tong saharlab turadi. Turmasa ham bo'ladi. Nimaga? Shunday kambag'al yashaydigan insanlar faqat uxlab o'tkazadi. Chunki uni maqsadi yo'q. Chunki qiladigan ishi yo'q. U turgandan noliydi yotgunga qadar. Faqatgina boylarni g'ibat qiladi. Tong saharlab turadi. Pulni izidan quvadi. U qiladi, bu qiladi, sanam qil. Seni ham bir xil yaratgan, uni ham bir xil yaratgan. Uni g'ibat qilgandan ko'ra uni yoniga bor. Uni suhbatini ol. Qanday qilib erishdi? Uni harakatiga qarab harakat qil. Uni bosgan izidan bor. Sanam shunga erishasan. Sanam qo'lingdan keladi. Chunki hammamizga bir xil bergan. Miya ham bir xil, tuzilishimiz ham bir xil, aql, zakovat hamma narsa bergan. Faqatgina bergan narsani biz ishlatishimiz kerak. Masalan, uyga oddiygina supurgi sotib olding. 30 ming so'mga supurgi sotib olding. Supurgini sotib olganing bilan seni uyingni supurib chiqam. Sen chiroyli supurging bo'lgani bilan yoki bo'lmasa pilisos sotib olding. Pilisosingiz uyda turgani bilan o'zi changlanib chiqadimi? O'rningdan turib pilisosni ushab harakat qilsanggina seni uying changini tozalaydi. O'zidan o'zi kimaydi? Demak, ham bir narsaga,
Har bir narsaga biz faqatgina amaliy harakat qilsakgina erishamiz. O'zingizga savol berishingiz kerak. Hamisha o'zingizga savol berib turishingiz kerak. Hamisha sizni aql boshqarmasligi kerak. Siz aqlni boshqarishingiz kerak. Men nima qilsam bo'ladi? Ertalab tong saharda turing. Tong saharda turib, bugun siz nima qilmoqchisiz? Reja qilib oling. Xo'p, reja qildingiz. Birinchi harakatni boshlang. Harakat qiling. Siz harakatni boshlashingiz bilan koinot sizni mana shu rejangiz amalga oshishi uchun hamma narsani muhayyo qilib qo'yadi. Kimlardir aytadi, men shu ishga qo'l urishib bilan o'xshab ketadi. Men shu narsani xayol qildim, menga shu zahotiyoq kirib keldi. Chunki sen so'ragan narsani shu zahoti beradi. Chunki seni harakating bor, koinotga sendan to'lqin ketyapti. Sen mana shu narsaga erishaman deb ertalabdan yuqorida aytib o'tgan farishtaga buyurtmangni berib qo'yding. Agar qarzlaringiz bo'lsa, yozing qarzlaringizni. Kimdan, qancha miqdorda qarzingiz bor? Yozingda yaratgan Allohga, koinotga topshiring. Bir qog'ozga yozing, koinotga topshiring. Yaratgan Alloh, men shuncha qarzim bor. Bu qarzlarimni o'zingga topshirdim. Bo'ldi, kirib uyga yotish kerakmi? Endi siz bu qarzni uzish uchun biron-bir ish qilishingiz kerak. Biron-bir ishni boshlashingiz kerak. O'sha ishni oxiriga yetkizguncha siz mana bu qarzlardan qutulib qo'yasiz, o'zingiz bilmagan holda. Mana katta-katta millionerlarning kitoblarini o'qisangiz, katta-katta milliarderlarni bilan suhbatda bo'lsangiz yoki bo'lmasa ularni o'tayotgan biznes treninglarda qatnashsangiz, birinchi navbatda ular boshidan o'tgan narsalarni aytadi. Men avval yeyishga nonim yo'q edi, uyimda yashashga uyim yo'q edi, kiyishga kiyimim yo'q edi. Men dedi, mana shu narsalarni qilib dedi, mana shu narsaga erishganman dedi. Nima qilib erishgan? Faqatgina u xohlagan. Xohlagan, harakat qilgan, izlangan. Alloh unga kerakli narsalarini yetkazib bergan. Insonni tilida hamisha shukronalik bo'lishi kerak. Shukronalik bizni muvaffaqiyatga eltuvchi eng buyuk so'z. Ya'ni muvaffaqiyat kaliti deb aytiladi. Siz aytishingiz mumkin, men hozir qo'limda pulim yo'q. Unchalik yashash sharoitim yaxshi emas. Nimaga men shukrona qilishim kerak? Men sizlarga bitta rivoyat aytaman. Payg'ambarimiz Muhammad Rasululloh yo'lda ketayotgan paytida oldidan bir boy chiqib qoladi. Boy aytadi, ey Rasululloh, sen Alloh huzuriga boryapmisan deydi. Ha, men Alloh huzuriga boryapman deydi. Sen unda Allohdan so'rachi, men nima qilsam menga pul kelishi kamayadi. Meni pullarim o'zim xohlagan darajada da ko'p. Meni yetti pushtimga yetadi. Meni uyim, mol, mulkim, hamma narsam yetadi. Lekin men nima qilsamgina menga pul kelishi kamayadi deydi. Muhammad Rasululloh xo'p albatta so'rayman dedi. Yo'lda ketayotgan paytida oldidan bir kambag'al chiqadi. Qumga o'ralgan bir odam chiqadi. Keyin aytadi, ey Muhammad Rasululloh, sen Alloh huzuriga boryapmisan dedi. Ha, men Alloh huzuriga boryapman dedi. Unda meni so'rachi, qachon men boy bo'laman dedi. Mana meni yeyishga nonim yo'q, yashashga uyim yo'q, xotinim yo'q, bola-chaqam yo'q, hatto kiyishga kiyimim yo'q. Mana kiyishga kiyimim yo'q bo'lgandan qumga o'ralib o'tiribman dedi. Shuni Allohdan so'rachi, qachon men boy bo'laman dedi. Muhammad Rasululloh xo'p albatta so'rayman dedi da ketadi. Keyin qaytib kelishida birinchi chiqqan boy odam Muhammad payg'ambarni oldidan chiqadi. Payg'ambar Rasululloh dedi, meni Allohdan so'radingmi? Nima qilsam men boyliklarim kamayishini, nima qilsam menga pul kelishi kamayishini dedi. Ha, albatta so'radim dedi. Sen qachon shukr qilishni to'xtatsang, senga pul kelishi kamayadi. Sen qachon shukr qilishni to'xtatsang, seni boyliklaring kamayadi. Sen qachon shukr qilishni to'xtatsang, yeydigan, ichadigan narsalaring hammasi kamayadi dedi. Shunda boy aytadi,
Men nimaga shukr qilmasligim kerak? Hamma narsam yetarli bo'lsa, uyim joyida bo'lsa, xotinim, bola-chaqam, hamma narsam yetarli bo'lsa, har kun men so'ragan narsa ziyodi bilan kelib turgan bo'lsa, Allohim menga so'ragan narsani 100 hissa ziyod berib turgan bo'lsa, men nimaga shukr qilmasligim kerak deb bu inson yana shukr qilishda davom etadi. Keyin kambag'al inson yoniga borib qoladi. Qani meni so'radingmi Allohdan nima qilsam boy bo'lishimni deydi. Ha, so'radim deydi. Nima qilsam boy bo'laman ekan deydi. Sen qachon shukr qilishni boshlasang, sen o'shanda boy bo'lasan. Seni turmush tarzing o'zgarib boshlaydi deydi. Men nimaga shukr qilishim kerak deydi. Meni yashashga uyim bo'lmasa, joyim bo'lmasa, xotinim bo'lmasa, bola-chaqam bo'lmasa, yeyishga nonim bo'lmasa, hatto mana egnimda kiyadigan kiyimim bo'lmasa, kiyimim yo'qligidan mana kumga o'ralib o'tiribman. Nima men shu kumga shukr qilishim kerakmi deydi. O'sha paytda chang to'zon ko'tarilib, qayerdandir bir kuchli shamol kelib, o'sha insonni o'rab turgan kum uchib ketadi-da, inson ko'p yalang'och bo'lib qoladi. Shunda birinchi marta u shukr degan so'zni tilga oladi. Shukr, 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 meni o'rab turgan kumga shukr deydi. Shundan keyin inson shukr qilish nimaligini anglab yetadi va shukr qila boshlaydi. Ya'ni siz hozir birinchi navbatda nima qilishni bilmasangiz, siz o'zingizda bor bo'lgan narsalarga shukr qilishni boshlang. Qo'lingizda bor bo'lgan 1000 so'm pulingiz bo'lsa ham, 1000 so'm pulingizni sizda borligiga shukr qiling. Dunyoni ko'rayotgan ko'zlaringiz borligiga shukr qiling. Quloqlaringiz, tanajonlaringiz sog'lig'imligiga shukr qiling. Mana shu shukronalik bilan siz katta natijalarga erishishingiz mumkin. Chunki Allohim aytgan, sen qachonki boriga shukr qilsang, men uni ko'paytirib beraman degan. Mana shu narsalarga amal qilgan holda biz shukronalikni boshlab, mana shu chiroyli shukronalikni boshlashimiz bilan bizning miyamizga chiroyli g'oyalar kelib boshlaydi. Chiroyli imkoniyatlar kelib boshlaydi. Agar sizni chiroyli maqsadingiz bo'lsa, chiroyli niyatingiz bo'lsa, orzu maqsadingiz bo'lsa, orzu sizni o'tistirmaydi. Maqsad sizni o'tistirmaydi. Maqsadi bor insonlar o'tirmaydi. Maqsadi bor insonlar maqsadiga yetishish uchun kerak bo'lsa 24 soat davomida 1 soat 2 soatgina uxlaydi xolos. Maqsadiga erishish uchun, xotirjamlikka erishish uchun, halovat topish uchun maqsad yo'lida faqatgina harakatda bo'ladi. Siz ham chiroyli narsalarni niyat qiling, chiroyli yashashni orzu qiling, niyat qiling. Yashash uchun esa chiroyli yashash uchun men nima qilsamgina chiroyli yashay olaman, men nima qilsamgina tinch, xotirjam bo'la olaman yoki ko'nglim xotirjam bo'la oladi deb mana shu narsalarni o'zingizga savol berib, siz ham miyangizdan aqlli fikrlar chiqadi. Siz ham miyangiz aqlli tarafga ishlay boshlaydi. Siz xohlagan narsa sizga ham imkoniyatlar kela boshlaydi. O'rningizdan turing. Birinchi navbatda nima qilasiz? Agar siz hozir birinchi navbatda nima qilishni bilmasangiz, o'rningizdan turing. Hech bo'lmaganda bir marta tong saharda ertalab turing. Yuring. Agar yuridigan imkoniyatingiz bo'lsa, yuguradigan imkoniyatingiz bo'lsa, ayolmisiz, erkakmisiz, farqi yo'q. O'rningizdan turing-da, agar hech nimani eplolmayotgan bo'lsangiz, agar shu darajada tupikka tushib ketgan bo'lsangiz, agar nima qilishni boshlashni birinchi qadamni bilmasangiz, ertalab turib yuring. Yurgan paytda o'ylanmasdan faqat miyaga savol bering. Men nima qilishim kerak? Men nima qilsam oyiga falon so'm pul topa olaman. Oson va tez yechim ko'rsat deb mana shu bir kun davomida yuring yoki yugiring. Agar 2 kun bugun hal bo'lmadimi? Bugun sizga hech narsa o'xshamadimi? Kamida 3 kun bajaring shu ishni. Mana shu ishni bajarishingiz bilan sizga chiroyli imkoniyatlar asta-sekinlik bilan kirib boshlaydi. Kimdir sizga biron bir biznes taklif qiladi, kimdir sizga bir boshqa bir ishlarni taklif qiladi. Buning uchun siz turib, qachon kelsiz so'rasangizgina keladi sizga imkoniyat. Siz so'ramasangiz kelmaydi. Qachonki o'rningizdan tursangizgina biror narsani olish uchun siz o'rningizdan turasizmi? Har bir narsani tagida sabab yotadi. Sizga har oyda qancha pul kerak? 10 million pul kerakmi? 10 million pulni nima uchun kerak? Nimalarga sarflamoqchisiz? 10 million so'm pulni yozing. Tagiga sabablarini ko'rsating.
10 million so'm pul menga mana shu, mana shu, mana shu narsalar uchun kerak. Da harakatni boshlang. Shunday odamlar bor, oylab, yillab psixologga qatnashadi. Men shunday bir ikkita ayollarni bilaman. Har oyiga 10 millionlab, 15 millionlab psixologga pul to'lab, ularni lichniy kovushlariga qatnashadi. Mana men bittasini juda yaqindan bilaman. 4 oy bo'ldi lichniy kovushga qatnashadi. 4 ta psixologga qatnashdi. Har qaysiga 10 milliondan 8 milliondan pul to'ladi. Shunaqangi chiroyli bilimlarni oldi. Shunaqangi keng miqyosda bilim oldi, o'zini sevishni o'rgandi, o'zini anglashni angladi, hamma narsani o'rgandi, lekin harakat qilmaydi. Hech qanday harakat qilmaydi, hech qanday o'zgarish yo'q. O'sha ayol, o'sha o'tirish, o'sha yeb-ichish hech narsa o'zgarmaydi. Chunki ay psixologda emas, pulini to'ladi, to'lagan puliga loyiq bilimini berdi. O'zi harakat qilmadi. U yana to'lasa yana beradi. Lekin sen olgan bilimingni amalda qo'llasanggina ishlaydi. Sen olgan bilimingga amal qilsanggina ishlaydi. Hayotda har bir narsaning haqqi bor. Ya'ni ruchka 1000 so'm. 1000 so'mni berasan, ruchkani olasan. Daftar 3000 so'm. 3000 so'mni berasan, daftarni olasan. Hayotda har bir narsaning haqqi bo'lgani kabi, insonning ham o'zining haqqi bor. Xo'sh, sizning haqqingiz qancha? Sizning narxingiz qancha? Bu siz narxingizni qanchalikini bilishingiz uchun, sizning haqqingiz qanchalikini bilishingiz uchun, siz bir oy davomida ishlab topadigan pulingizni 10% sizning haqqingiz bo'ladi. Masalan, men yuqorida aytib o'tdim, bir masalan, oyiga siz 1 million pul topasiz. 1 million pulni 10%, ya'ni 100 ming so'm pul sizning haqqingiz. Demak, sizning bilimingiz 100 ming so'mlik. Inson bebaho, insonning bahosi yo'q. Insonni baholab bo'lmaydi, lekin uni aqlini, lekin uni qobiliyatini baholanadi. Ya'ni siz maktabga borgan paytingizga, sizning bilimingizga, sizning aqlingizga baho qo'yadi. Sizga topshiriq beradi, sizga amaliy mashg'ulot beradi, siz o'sha narsani bajarasiz, sizni qilgan ishingizga yarasha sizga baho beradi. 3 baho, 5 baho, 4 baho. Ya'ni siz hozir o'sha 1 oy davomida 1 million topayapsizmi? Demak, sizni bilimingiz 1 million, 1 millionning 10% 100 ming so'm. Sizda 100 ming so'mga yetadigan bilim bor. Yanada sizlarga aniqroq tushuntirmoqchi bo'lsam, 2 sinf o'quvchisi har gün onasidan maktabga ketishga 3000 so'm pul so'raydi yoki 5000 so'm pul so'raydi. Bu pulga u xuddiga olishi mumkin, shubachga olishi mumkin yoki boshqa narsa olishi mumkin. O'sha pulni pulga yetadigan miqdorda narsa olishi mumkin. Bola onasi bolaga xo'p deb o'sha so'ragan 5000 so'm pulini yoki 3000 so'm pulini bemalol beradi. Chunki bolani bilimi 3000 so'mga loyiq. Bolani bilimi 5000 so'mga teng. Ya'ni bola 3000 so'm, 5000 so'mni pulni sarflashni biladi. Unga nimalar berishni biladi. Uni hisob-kitobini biladi. Bir kun keladi-da bola onasidan 100000 so'm pul so'raydi. 2 sinf bola onasidan 100000 so'm pul so'raydi. Ona 100000 so'm pul ber, maktabga ketishda. Ona nima deydi? Voy, sen 100 ming so'mni nima qilasan? O'g'irlatasan, tushirasan, seni sotuvchi oldiydi, maktabda o'g'irlaydi, tushirib qoldirasan, sen hisob-kitobni bilmaysan. Nimaga? Bolada 100 ming so'mga loyiq bilim yo'q. Bola hali 100 ming so'mni tushunmaydi. Bola 100 ming so'mni sarflashni bilmaydi. Unga hisob-kitob qilishni bilmaydi. Qachonki bola kattayib, qachonki bolani bilimi 100 ming so'mga loyiq bo'lgandagina u so'ragan 100 ming so'mni shu zahotiyoq beradi. Demak, siz ham haligacha oyiga 1 million pul topyapsizmi? Demak, sizning bilimingiz ham o'shancha. Siz kobikni yorib chiqishingiz kerak. Kobikni yorib chiqishingiz uchun siz bilim olishingiz kerak. O'rganishingiz kerak. Xohlagan joyda. Mana hozir xohlagan turda bilimlar mavjud. Mana qanchadan qancha psixologlar, qanchadan qancha trener, coachlar,
qanchadan qancha biznes treninglar har bir joylarda internetda xohlang Telegramda, xohlang Facebookda, xohlang Instagramda hamma joyda bilimlar berilyapti. Xohlasangiz tekinga ham bilimlar berilyapti. Xohlasangiz agar internet nimalardan foydalanmayman desiz, kitoblardan foydalanishingiz mumkin. Hamma joyda, hamma joyda o'sha narsaga loyiq bilimlar berilyapti. Thank you.